Amerikada ingliz tilini bilmasdan nech pul topsa bo'ladi? Biz hozir Amerikada yuribmiz. Tanishinglar, Sunnat shogirdim. 2014-yildan 2022-yilgacha 8 yil Tiny House kompaniyasida ishlagan. Hozir mana Amerikada kelib shu yerda yashab, shu yerda ishlayapti. Xullas ko'pchilik qiziqdi. Qanaqa qilib kelsa bo'ladi, nech pul topsa bo'lar ekan deb mana hozir Jivoy Sunnatni o'zidan so'raymiz. Sunnat, xullas bitta ikkita savollar bor. Hozir ingliz tilini bilmaysan, to'g'rimi? Trak haydayapman. Trak haydayapsan-a? Hop, trakdan o'zi umuman trak haydash uchun qanaqa dokument qilinadi? Просто trakka chiqib haydab ketilmaydi-yu, unga prava kerak bo'lsa kerak. Qanaqadir dokumentlar qilganmisan? Amerikaga kelgandan keyin shu ishlash uchun guvohnoma bo'ladi. Aha. 150 kun, 100 kunda keladi dokument topshirsa agar. Aha. O'sha dokument olgandan keyin pravaga o'qiy olasiz. Sizda prava bor. Trakni keyin o'shanga o'qiysiz. Unda ham sal-pal tilni bilish kerak. Pravani olib olib, keyin trakda ishlasa bo'ladi. Общий bash prava olishga, dokumentatsiyaga nech pul ketadi? Общий 5-6 ming ketib qoladi. Pravani olish o'ziga 5-6 ming dollar ketadi. Просто ishlash uchun dokumentga unaqa pul ketmaydi. Просто 150 kun, 100 kun vaqt ketadi. Unga pul emas, vaqt kerak. Demak bir 3 oycha vaqt kerak ekanda. Hop, endi eng qiziq savol. Trak haydayotgan ekansan, bir oyda o'rta hisobda nech pul topyapsan? Agar kompaniyada ishlasangiz 5 mingdan 10 minggacha topsa bo'ladi. Mashina o'zi trak o'zingizniki bo'lsa 10 mingdan 20 minggacha topsa bo'ladi. Endi kompaniya ham yaxshi bo'lsa, yaxshi ishlasa, tilla bilsa undan ham ko'p pul topsa bo'ladi. Tushunadi. Demak, o'ziniki bo'lmasa deganda suxoy arendaga olib haydasa 5 mingdan 10 minggacha topadi. O'zi sotib olib haydasa 10 mingdan 20 minggacha pul topadi. Xullas, akalar, mana ko'pchilik trakchilarni hayotiga qiziqadi, umuman Amerikaga kelishga qiziqadi. Xullas, profiling bor-a? Profilni atmetga qilib qo'yaman, o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Unaqa ko'p narsa qo'ymaydi-yu, lekin bu ham qo'ysang, Amerika hayoti qiziq odamlarga, qayerda yurganlaring, qaysi shtatga borayotganlaring, nima ish qilayotganlaring, umumiy hayotni bundoq ozgina yoritib bersang, qiziq bo'ladi. Xullas, Amerikadagi akalar bormi? Mana Sunnat cho'tda bemalol xizmat bo'lsa, yuk tashish kerak bo'lsa, aytaverasizlar. 2 hafta bizani polniy aylantirdi, rosa ko'p shtatlarga bordi. Tilla bilmayman deyapti-yu, lekin uncha gaplashib qo'yapti. 2 yildan beri endi shundoq yurmagan. Mana hozir endi aeroportga keldi, inshaalloh biz yana uchamiz. Avvalambor o'zbek xalqiga ishlashga emas, sayohatga kelishlik nasib qilsin hammamizga. Chunki musofirda yurish, oilasidan uzoqda yurish qiyin. Buni musofirda yurgan, chet davlatlarda ishlab yurgan odamlar tushunadi. Allohning panohida bo'linglar, bizani kuzatib boringlar. Sunnat, omad ukam. Rahmat.